Assalamu alaykum. Men Hadija Abduqayyum, Xotan viloyatidan. Men 2016 yili 1 ayda Turkiyaga o'qish uchun kelgandim. 1 yil bo'ldi, oilamdagilar bilan hech qanday aloqam yo'q. Andan 10 ay vaqtlarda bir do'stim orqali aloqa qilgandim. Bu mening dadam Abduqayyum Abdulim. Bu yil 44 yoshga kirdi. Buning hech qanday gunoh yo'q, buni 4 yil kesib yetibdi. Andan bu mening navrakam. Bu yil 20 yoshga kirdi. Buning hech qanday gunoh yo'q deb buni tarbiyalashlar kerak aytibdi. Andan bu mening navrajam. Bu yil 24 yoshga kirdi. Buni andan onasini ikkisini birga tarbiyalashlar kerak aytibdi. 1,5 yildan oshdi. Ismi Muqaddas Abdumijid. Andan bu mening navrakam. Bu yil 22 yoshga kirdi. Ismi Abdurahman Abdusamad. Buni shu Turkiyaga Misrga 2016 bog'liq uchun 5 yil kesibdi. Buni hech qanday gunoh yo'q. Andan bu mina onam. Buni ismi Ixlimnisa Abdurazaq. Bu yil 43 yoshga kirdi. Buni hech qanday gunoh yo'q, tarbiyalashlarga ketibdi. 1,5 yildan oshdi. Andan bu mina tog'am. Abduqahar Abdulim bu yil 37 yoshga kirdi. Buni shu Turkiyaga kelganlik uchun buni aytibdi tarbiyalashlar qilgan. Endi yana ikki tog'am bo'ldi. Abdusamad Abdulim, biz Abdulim deb. U ikkisini hech qanday gunohi yo'q. U ikkisini tarbiyalashlar qilgan aytibdi. Endi yana dadamning nima hammamdan ki yo'ldishini ismi Yusuf Ömer. Uning hech qanday gunohi yo'q deb uni shu 5 yil kesib yetibdi. Men butun dunyoning bu zulmiga qarab turmasligini umid qilaman. Men Xitoydan nim gunoh qildim, oilamdan nim uchun buni qilsa, Xitoylarning bu zulmini to'xtatishini umid qilaman. Birlashgan Davlatlar tashkiloti, insoniyat huquq tashkilotlarining hammasi Xitoylarning bu zulmini to'xtat deyishini umid qilaman. Men oilamdagilarning duosini oxirigacha davom qilaman.